Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan kardamonning foydali xususiyatlari haqida gaplashamiz. Kardamon dunyodagi eng qimmat turuvchi ziravorlardan biri. U aniq bir namlik va haroratda o'sib yetiladi. Uni faqatgina qo'lda terish mumkin. Olimlarning aniqlashicha kardamon quyidagi kasalliklarda juda foydalidir. Bir chimdim kardamonda bir sutkalik organizmga kerak bo'lgan minerallar, makro va mikroelementlar mavjud. Unda ko'pgina B guruhi vitaminlari bo'lib, u stress va depressiya, yomon kayfiyat va asab tizimi kasalliklarida juda foydali. Kardamon ovqat hazm qilishni yaxshilaydi. Bu ziravor tabiiy antiseptik vosita bo'lib, shamollashda juda yaxshi yordam beradi. Kardamonning bir nechta urug'chasini chaynaganda nafas olishni tiniqlashtiradi. Quvvat bag'ishlab ertalab uyg'onishni osonlashtiradi. Kardamonni sho'rvalar, turli xil pishiriqlar, go'sht mahsulotlari ishlatiladigan ovqatlarga solib ishlatish mumkin. Hozircha shular kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.